Halsura kelmang yonimga avvalo oshiq bo'ling yoqmang-u jonu tanimga avvalo oshiq bo'ling kelmang yonimga avvalo oshiq bo'ling yoqmang-u jonu tanimga avvalo oshiq bo'ling ishqsiz odamga dardi so'ylasam ne foydadir dardimni bilmoqchilar kimgadir oshiq bo'ling oshiq bo'ling oshiq bo'ling oshiq bo'ling oshiq bo'ling yoqmasam azir chiding bu holatim oshiq bo'ling ishqsiz nega dardida saqlamani taqdir yo umrti qartaydayin tabib nega yar ishi otsa gulim sizlarga ham ish maktabing bosh qo'ying ostra onasiga man kabi oshiq bo'ling osta onasiga man kabi oshiq bo'ling oshiq bo'ling
عاشق بني عاشق بني عاشق بني عاشق بني عاشق بني همچنین داریم زود.